Buxoroda barqaror rivojlanish maqsadlariga erishdi. Parlamentlar aro global hamkorlik masalalarga bag'ishlangan 2 kunlik xalqaro forum o'z ishini boshladi. O'zbekiston tashabbusi bilan birinchi marta tashkil etilayotgan forum global maqsadlarga erishda parlamentlarning ishtirokini muhokama qilish, parlamentlar aro hamkorlik munosabatlarini mustahkamlash uchun samarali muloqot maydoni bo'ladi. Tafsilotlar muxbirimiz lavhasida. Bugun insoniyat globallashuv jarayonlari shiddatli tus olgan davrda yashamoqda. Taraqqiyot sur'ati va yuzaga kelayotgan muammolar xalqaro darajada muvozanatlashgan va muvofiqlashtirilgan sa'y harakatlarini taqozo etmoqda. Forumda ishtirok etishni mamnuniyat bilan qabul qilgan ekspertlarning, dunyo parlamentlari vakillarining fikrlariga ko'ra, barqaror rivojlanish maqsadlari bu Birlashgan Millatlar Tashkilotining dunyoda iqtisodiy, ijtimoiy va ekologik vaziyatni har tomonlama yaxshilash orqali butun insoniyatning hayot tarzini yaxshilash va turmush farovonligini oshirishga, adolatli va barqaror jamiyat qurishga qaratilgan global chaqiriqdir. Tadbir avvalda O'zbekiston Respublikasi Prezident Shavkat Mirziyoyevning murojaatini Oliy Majlis Senat raisi Tanzila Norboyeva o'qib eshittirdi. Unda qayd etilganidek, O'zbekiston tashabbusi bilan birinchi marta tashkil etilayotgan mazkur forum global maqsadlarga erishda parlamentlarning ishtirokini muhokama qilish, parlamentlararo hamkorlik munosabatlarini mustahkamlash uchun samarali muloqot maydoni bo'lmoqda. Bugungi kun Yevroparlament, xorijiy mamlakatlar parlamentlari a'zolari hamda forumning barcha ishtirokchilari uchun juda muhim va samarali bo'ldi deyish mumkin. E'tiborimizni tortgan jihat bu albatta O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyev yo'llagan murojaatnoma. Unda pandemiya oqibatlarini yengib o'tish, barqaror rivojlanish maqsadlarini amalga oshirishda parlament a'zolarining, xalq vakillarining o'rni muhimligi alohida ta'kidlandi. Shubhasiz, O'zbekiston ko'plab sohalarda islohotlarni amalga oshirish, iqtisodiyotni izchil rivojlantirish borasida yetarli tajribaga ega. Davlatingiz rahbarining barqaror rivojlanish borasida hamkorlikni yanada mustahkamlash, umumiy strategiya ishlab chiqish masalalariga e'tibor qaratishi jahon hamjamiyati uchun juda muhim deb o'ylayman. Barqaror rivojlantirish maqsadlariga erishish hayotiy ahamiyatga ega bo'lib, bu keyingi 5 yilda yangi O'zbekistonni barpo etishning ustuvor yo'nalishlaridan biriga aylandi. Xususan 2030 yilgacha bo'lgan davrda barqaror rivojlanish sohasidagi milliy maqsad va vazifalar, ularga oid indikatorlar tasdiqlandi. Muvofiqlashtiruvchi kengash tuzilgan hamda tegishli yo'l xaritasi tasdiqlangan. Global muloqotda 20 dan ortiq davlatning parlamentlari a'zolari hamda 30 nafardan ortiq xalqaro tashkilotlar ekspertlarining ma'ruzalari, taklif va tavsiyalari eshitilmoqda. Xalqaro forumning asosiy tematik yo'nalishlari sifatida barqaror rivojlanish maqsadlarining samarali bajarilishini ta'minlashda parlament roli, tadbirlarni moliyalashtirish, statistik ko'rsatkichlarni shakllantirish, fuqarolik jamiyati institutlari va jamoatchilikning ishtirokini yuksaltirish, parlament nazorati, monitoring va baholashning ahamiyatini anglatish hamda xalqaro muloqot va global hamkorlikni rivojlantirish belgilangan. Qo'shma komissiya tashkil qilingan. O'sha komissiyani qaroriga asosan Vazirlar Mahkamasi maxsus qarori qabul qilingan. O'sha qaysi ko'rsatkichlarga, qaysi ko'rsatkichda turibmiz, qaysi ko'rsatkichlarga qaysi muddatlarda yetishimiz bo'yicha alohida parametrlar belgilangan. O'sha parametrlar doirasida bugungi kunda katta ko'rsatkichlarga erishganligimiz uchun mana butun dunyo hamjamiyati bugun bizga qiziqib, ekspertlar, mutaxassislar ishtirokida hozirgi mana bu forum tashkil qilindi. Bu forum asosiy maqsadi Buxoro deklaratsiyasini qabul qilish. Kunning ikkinchi yarmida forum ishtirokchilari sessiyalarga bo'lingan holda ish olib borishdi. Birinchi sessiyada yashil iqtisodiyotga o'tishda barqaror rivojlanishga erishishda parlamentning roli muhokama qilindi. Bunda yashil iqtisodiyotni rivojlantirish, shu jumladan orol inqirozining salbiy oqibatlarini kamaytirish va orol bo'yi mintaqasini ijtimoiy, iqtisodiy, ekologik reabilitatsiya qilish nuqtai nazaridan forum nafaqat O'zbekiston uchun, balki butun Markaziy Osiyo uchun ham ahamiyatga ega ekani ta'kidlandi. Ikkinchi sessiyada O'zbekistonda barqaror rivojlanish maqsadlarini harakatlar strategiyasiga muvofiq amalga oshirilayotgan keng ko'lamli islohotlarga to'liq mos kelishi tahlil qilindi. Birgina ta'lim sohasidagi islohotlarimiz samarasi o'laroq maktabgacha ta'lim qamrovi 2 barobardan ziyodga kengaydi. Oliy ta'lim muassasalari soni 2 barobarga, qabul o'rinlari qariyb 3 barobarga oshdi. Sog'liq saqlash tizimida keng ko'lamli islohotlarimiz pandemiya davrida o'zini to'la oqladi. Bu barqaror rivojlanish maqsadlarini amalga oshirilishi uchidan parlament nazoratini kuchaytirish, monitoring ishlarini amalga oshirish bu masalani eng katta bir ustuvor jihati deb o'ylayman. O'tgan yilning o'zida barqaror rivojlanish maqsadlariga erishish borasida milliy maqsadlarni erishishda monitoring ishlarini amalga oshirishda O'zbekiston tajribasi parlamentimiz tomonidan 19 davlat organi rahbarlarini hisobotlarini yalpi majlislarda eshitdik va Oliy Majlis palatalari tomonidan 27 muhim masalalar yuzasidan tegishli davlat organlariga parlament so'rovlarini jo'natdik. Shuningdek, ayrim masalalarni hal qilish maqsadida muammolarni bartaraf etish bo'yicha nuqtai nazarini so'ragan holatda 700 dan ziyod deputatlik va senatorlik so'rovlarini chiqardik.
Bartelsman fondining 2020-yilgi hisobotida O'zbekiston barqaror rivojlanish maqsadlari ko'rsatkichlariga erishish bo'yicha 193 ta mamlakat orasida 66-chi o'rinni egalladi. Jahon bankining biznes yuritish 2020 hisobotida mamlakatimiz biznes muhitini yaxshilash bo'yicha eng yuqori natijalarni ko'rsatgan 20 ta mamlakat qatoriga kiritildi. Shu bois barqaror rivojlanish maqsadlariga daxldor bo'lgan milliy, mintaqaviy va global darajadagi muhim masalalar forum doirasida xalqaro hamjamiyat kun tartibiga olib chiqilmoqda va ularning aksariyatiga global miqyosda xayr-oxirlik bildirilayotgani bizni quvontiradi. Dastlabki muhokamalar brifingda xulosalandi. Gender tenglikni ta'minlash masalalari bugungi forumda so'zga chiqqan har bir ishtirokchi alohida qayd etib o'tdi. O'zbekiston mana shu parlamentlararo ittifoqning bahosiga ko'ra O'zbekiston dunyo parlamentlari ichida hozir 45-chi o'rinni olyapti gender tenglik masalalari bo'yicha. Nafaqat bu parlamentdagi ayollar, balki davlat boshqaruvidagi ayollarning o'rnini oshirish masalasiga ham bizning davlatimiz eng rivojlanayotgan 37 ta mamlakatlar qatoriga kiritildi. Since I arrived yesterday, I've had the honor of meeting the leadership of this country, including His Excellency the President of the Republic. Sizlarimiz barqaror rivojlanish maqsadlarini ro'yobga chiqarish juda katta siyosiy iroda, kuch-qudratni talab qiladi. O'zbekistonda bu borada davlat, parlament, jamoatchilik institutlari hamkorlikda ishlayotgani e'tiborni tortadi. Darvoqa men kecha O'zbekiston Respublikasi prezidenti bilan uchrashdim, shuningdek Senat raisi bilan suhbatlashdim. Parlamentlararo hamkorlikni izchil yo'lga qo'yishga ulkan hissa qo'shayotgani uchun prezident Shavkat Mirziyoyevga alohida minnatdorchilik bildirmoqchiman. O'zbekistonda aholini ijtimoiy muhofaza qilish, gender tenglik borasida salmoqli ishlar bajarilayotgani e'tiborga molik. Bundan shunday xulosa qilish mumkinki, O'zbekistonda gender tenglikka erishish, yoshlar muammolarini hal qilishda yaxshigina tajriba to'plangan. Forumda shu tajriba o'rganilmoqda, tahlil etilyapti. Xulosa qilib aytganda, O'zbekistonning dunyoga so'zlab beradigan o'z hikoyasi, ya'ni tajribasi bor. Bu forum shu hikoyani dunyo parlamentlari bilan baham ko'rishning eng yaxshi imkoniyatidir. Forum doirasida ilgari surilgan taklif va tashabbuslar har bir mamlakat uchun o'z milliy manfaatlarini qayta ko'rib chiqish hamda milliy dastur va strategiyalarni takomillashtirishga imkon beradi. Qabul qilinadigan Buxoro deklaratsiyasi barqaror rivojlanish maqsadlariga erishda parlamentlararo hamkorlikni mustahkamlash ushbu jarayonda parlamentlarning rolini oshirishga xizmat qiladi.